texnikadan idish tovadan finalchi nimalar izbor deb so'raganlar. Assalomu alaykum hammalarga. Marhamat, tomosha qilamiz finalchi narsalarni. Kofemolkalarni 4 ta tishli, 6 ta tishli, 8 ta tishlilar bor. Tak 8 ta tishlilar, 4 talilar va 6 talilar. Mamba germanski mikser. Necha yildan beri jo'natardim, bilasizlar. Oldin Turkiyada bor edi va Turkiyadan dostavka qilardim. Hozir esa faqat Germaniyadan to'g'ri-to'g'ri dostavka qilib berishyapti. Ya'ni bu haqiqiy germanski mikserlar. Og'ir Xitoy mikserlari bilan solishtirmanglar, o'sa kuchli va bir necha yil bo'yicha bemalol miq qaytmasdan ishlaydigan mikserlik kelasi ham. Buni blender ham bor mana bitta. Blenderini mana bunaqa joyi regulirovka qilinadi. Albattadan tezlik oshirib kamaytiriladi. Mana bu ekstra tezlik va stop. Mana idishi, kстати, mana bunaqa uzun qoshig'imiz ham bor. Mana bunaqa uzun narsalarni aralashtirish uchun. Undan tashqari desert qoshiqlari, mana bunaqa yurechali qoshiq deganda mana buni ham ko'rsatib o'tay. Mana bunaqa naborchi bor, 6 tadan 12 tali yurekli. Buni desert qoshiq qilib ishlatsangiz bo'ladi. Har xil keks qolipi. Mana bu idishni o'zim yaxshi ko'raman. Bitta tomoni mana bunaqa katta otversiya, mana bu esa sepishka otversiya. IKEA-niki bu. Rusiya yaxshi narsalar yaxshi IKEA-ni. Qozon ushlaydigan silikon. Va mana bu tova. Shu tovani ko'rsatib o'tay. Bu tova qanaqa tova? Bu tova bir tarafi izgari, bir tarafi esa yupqa pishirsangiz bo'ladigan tova. Blinchik ham pishirsangiz bo'ladi. Ikkala tomonlama ishlatsangiz bo'ladi buni. Mana bunisi faqat izgari. Steykni pishirish uchun, kotletni pishirish uchun. Mana bu esa protsevin. Narsa pishiradigan duxovkaga ham qo'ysa bo'ladigan idish. Keramika bu ham. Dudukli tanjara buni qanaqa ishlatilishi YouTube'da bor. Mana bu tuetskiy samovar, ya'ni tuetskiy choy damlash uchun qo'rqmasdiki. Bundan tashqari mana bunaqa idishchalar bor. Mana bu ichidagi qismiga sirka solib, tashqaridagi qismiga zaytun yog'i sosiyalar bo'ladi yoki sirkani o'rniga kusuz sosiyalar ham bo'ladi. Tuetskiy stakanchiklar. Kofe yoki sut pishiradigan sut qaynatadigan idishlar, qoshiqlar. Strich kesadigan apparatimiz, mashhur strich kesadigan apparat. Bu apparat mana bunda strich tortganingizda mana bunda strichni tortib bitta qo'l bilan ishlab olmay xafa bo'lmaysizlar. Xullas, narsalarni o'rasizlar, bunda qilsangiz kesib beradi. Hop, mana tayyor. Xullas, rosa yaxshi strich apparat, har bitta ro'zg'orga kerak bo'lgan narsa, har bitta oilaga desa ham bo'ladi. Men o'zim ham bir necha yildan beri ishlataman va sizlarga ham tavsiya qilganman. Pastki yarim Toshkent ishlatadi bundan. Mana bu shaferi waffle mashinkasi, waffledan tashqari oddiy izgara sifatida ishlatsangiz ham bo'ladi. Mana bunisi waffle qolipi. Mana bunisi esa izgara. Ya'ni tost mashinkasi sifatida ham, izgara sifatida ham, waffle mashinkasi sifatida ham ishlatsangiz bo'ladi buni. Undan tashqari men bilan qolganlar pastga tushib ketdi. Ozgina atrof yoyilib yotibdi, xafa bo'lmaysizlar, tez-tez joylab videosini olib, keyin qo'yib yuborish uchun tez-tez bordik. Mana bu 4,5 litrlik, mana bunaqa mana bu bekiladigan paketik musxonalarga qo'ysa bo'ladiganidan oddiy paketlarni musxonaga qo'ysangiz chirib ketadi, bilasizlar, ozgina vaqt o'tgandan keyin bular chirimaydigan paketlar musxonada ham. Mana bunaqa nabor bor. Bu nabor narsalar rosa ko'p. Mana bunaqa merni anaqalari, idishchalari. Mana bunaqa merni qoshiqchalari. Mana bunaqa kapkir qo'yadigani o'zi bilan qora rangda va kapkir nabori. Bu nimalar bor? Eng kerakli pishirib pishirganda ko'proq ishlatiladi. Cho'mich, qoshiq. Bizda buni masha deyiladi hozir. Otini eslamadim. Qisqich. Zbivalka. Shotka. Yana bitta qoshiq. Kapkir. Yana bitta kapkir. Teshikchisiz. Teshikchasiz kapkir bu anu duxovkadan olingan narsalarni olish uchun yaxshi. Makaron uchun kapkir, makaronli narsalarni suzib olish uchun yaxshi bu. Yana ichida nima bor? Mana bunaqa osqalari bor. Agar xohlasangiz turib o'tkazib, bularni hammasini osib qo'ysangiz bo'ladi. Va mana bu idishchasi bor. Bular hammasi Dilfuzda nalichi bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab pochta orqali dostavkasi bor. Toshkentda dostavka bir kun, ikki kunda amalga oshiriladi.
viloyatlarga pochta orqali amalga oshiriladi. Ekranda qoldirilgan nomerga murojaat qilib, hammasini dastavka qildirib olsangiz bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunlarda ko'rishish nasib qilsin. Allohga omonat bo'linglar.